Assalomu alaykum qadrli do'stlar, aziz mehmonlar, xonimlar va janoblar. Barchangizni Osiyo xalqaro universitetining tantanalar maydonida ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Magistrlarimizning bitiruv oqshomida barchangizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda mamnun ekanligimizni alohida ta'kidlab o'tmoqchimiz va bir ovozdan barcha aziz mehmonlarimizga xush kelibsiz deb qolamiz. Biz sizning guldiroz va davomiy qarsaklaringiz ostida Osiyo xalqaro universiteti rektori dekanov Suhrob Sobirovichni davramizga taklif qilmoqchimiz. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli magistr talabalarimiz. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Hammaga tashrif buyurganingiz uchun kattakon rahmat. Bu kunda men sizlarni chin qalbimdan tabriklayman. Bu kunda siz kelajak poydevoriz uchun eng asosiy bo'lgan kalitni qo'lingizga kiritdiz. Osiyo xalqaro universiteti sizni chin qalbimdan tabriklaydi. Kattakon rahmat. Davramizga tashrif buyurgan aziz mehmonimiz Buxoro viloyat hokimining o'rinbosari Hamrayev Mirali Muhammadjanov ishini davramizga taklif qilmoqchimiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mana bunday bir tarixiy voqealarda birgalashib, xursandchilikni bo'lishib o'tirganimdan bag'oyat xursandman. Barchangizga mana shu tadbir, mana shu unvonlar muborak bo'lsin deyman. Barchangizni ishlaringizga omad tilayman. Kelajakda biz hammamiz o'zimizni o'rnimizga ega bo'lgan davlatimiz, xalqimiz ravnaqi uchun o'zimizni hissamizni qo'shamiz degan umiddaman. Yana bir marta muborak bo'lsin deyman. Rahmat. Azizlar, magistr bitiruvchilarimizni guldiroz qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Kenjayeva Sharofat Baxtiyorovna. Akobirova Malika Buronovna. Bitiruvchi magistrlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Biz esa diplom topshirish marosimida bardavom bo'lar ekanmiz. Zamrorbekni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Mamatqulov Murodjon Mustofaqulovich. Abdullayeva Marjona Asadullayevna. Саидова Зебинисо Муртазоевна. Mehmonlarimizga, ustozlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Guldiroz va davomiy qarsaklar ostida biz sizlarni kuzatib qo'yamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, 1, 2, 3! Xonimlar va janoblar, qadrli do'stlar, aziz mehmonlar, aynan bugun 350 nafar magistrlarimizni Osiyo xalqaro universitetining magistrlari sifatida chin qalbimizdan tabriklaymiz. Azizlar, aynan magistrlarimiz uchun mana shu mushakil